O'ziga bino qo'ygan insonlarni hammamiz ham yomon ko'rsak kerak. Ammo ba'zida sportchilar raqiblarini past baholashlari mumkin va ko'p hollarda ular o'zlarining javoblarini ko'p o'tmay olishadi. Bugun biz siz uchun aynan shunday sport musobaqalaridan qisqa rolik tayyorladik. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Ikki amerikalik xokkey jamoasi muhim o'yin uchun maydonda to'qnash kelishmoqda. Steve Sally o'yin paytida yuziga urilgan tayoqning zarbasi bilan u burnidan jarohat oladi. Va raqib jamoa tarafdorlaridan biri jarohat olgan o'yinchini mazax qiladi, ya'ni ustidan kuladi. Bir necha daqiqadan so'ng metal to'p tezlashdi va o'yin maydonidan chiqib tomoshabinlardan birining boshiga tegdi. Toping bu kim? Hozirgina sportchini masxara qilgan inson. Ha, u boshdan jarohat oladi, ammo qizig'i shundaki, uning xotini ham bundan zavqlanib kuladi. Ya'ni u bunga loyiq edi degandek. Blogerlar boks uchrashuvlari orasida Ksi va Logan Polning o'yini shubhasiz eng mashhurlaridan biri. O'yindan oldin tomonlar bir-biri bilan janjallashishadi va tomoshabinlar oldida o'z raqibini kamsitishga harakat qiladi. Ayni paytda Logan raqibiga 7x8 necha deya savol beradi. Ishonchim komilki, sen hatto ko'paytirish jadvalini ham bilmaysan deb ustidan kuladi. Albatta bu hazil tarzida edi, ammo Logan haq edi. Ksi rostdan ham ko'paytirish jadvalini bilmasdi. Kutilgan o'yin bo'lib o'tdi va natijalar e'lon qilindi. Ksi g'alaba qozondi hamda 56 ochko hisob bilan. Shunday qilib, Logan tomonidan berilgan savolga o'yin oxirida javob berildi. Ko'p hollarda inson o'zining tushunchasini qilayotgan ishini to'g'ri deb biladi va bu sportchimiz ham shunday xayollarda edi. O'yin vaqtida Ricardo birinchilardan edi. To'satdan u sokinlashdi va o'zini birinchi deb o'ylab, o'ziga xos tarzda nishonlashni boshladi. Ammo poyga hali tugamagan edi. Yana bir aylana bor edi. Boshqa o'yinchilar uning yonidan o'tib musobaqani davom ettirdilar. Ricardo birinchi o'rindan 14-chi o'ringa, ya'ni so'nggi o'ringa tushib musobaqani yutqazdi. Endi ozgina futbol bo'yicha. Hammamiz tanigan futbolchi Luisning yomon odati bor, ya'ni tishlash. Ha, siz buni noto'g'ri eshitmadingiz. U yoqmagan o'yinchilarni zombi singari tishlaydi. Yaqin aloqada o'ynagan barcha futbolchilarni tishlab olgani bilan mashhur bo'lgan desak adashmaymiz. 2014 yil Jahon Kubogi o'yinlarida u xuddi shu narsani Liverpool futbolchisi Jorjda ham sinab ko'rgan. Ushbu harakati bilan Jahon Kubogi tarixidagi eng katta jarimaga tortilgan va 4 oy barcha o'yinlardan chetlashtirilgan. Luisning bu tishlash odati tufayli muxlislar unga niqob taqishni talab qilishmoqda. Biz futbol bilan davom etamiz. O'yin Amerika va Meksika o'rtasida. Va oldimizda uzun bo'yli futbolchi Matt Miazza va bo'yi past Diego. Uchrashuv davomida Matt Diego o'rtasida kichik tortishma hosil bo'ladi va Diego'ning past bo'yini masxara qiladi. Ularning orasida juda katta farq bor, lekin uni masxara qilishi yaxshi emasdi. Va ilohiy adolat ro'y berdi. Uchrashuv oxirida Diego shunday chiroyli o'yin bilan Mettni mag'lub etdi. U bo'yini masxara qilgan raqibiga eng yaxshi javobni berdi. Tabriklaymiz Diego. Endi biz AQShda bo'lib o'tgan voleybol bo'yicha erkaklar o'rtasidagi musobaqada qatnashmoqdamiz. Uchrashuvning so'nggi daqiqalari o'ynalmoqda va to'p raqib jamoa chegarasidan chetga chiqdi. Aksincha, ular shunday deb o'ylashdi va bayram qilishni boshlashdi. Chetga chiqqan to'p qachon o'z maydoniga tushganini ular sezmadilar ham. Yutdim deb nishonlayapsiz, u to'satdan yutqazgan siz bo'lyapsiz. Bu achinarli holat. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu safar biz NBA basketbol o'yinlari tomon yo'l olamiz. Bu ikki qahramonimiz o'rtasida ziddiyat paydo bo'ldi. Ayni paytda Patrick imo ishoralari bilan qo'lingdan hech narsa kelmaydi, faqat vir-vir vaysashni bilasan deb ustidan kuladi. Ammo qoravoy qahramonimiz 1-2 soniyadan so'ng Patrikka javob beradi. U Patrikni shu tarzda to'xtatadi. Patrik xuddi devorga urilgandek yerga ag'dariladi. U rasmiy ravishda "Men gapirmayman, men ishimni qilaman" degandek bo'ldi. Malades qoravoy. O'ylaymanki, qisqa video roligimiz sizlarga ma'zur keldi. Kelgusi sonda ko'rishguncha omon bo'ling.